Ha, shuni bilmasdan turib menga tegishlimi? Shunga menga tegishlimi, aka, bunaqami deb menga bunaqa gapingizni qilmang, uka. Men bir narsani bilmasam gapiraman-da, shularga aytganman. Bu aytganki, bizga yaxshi условия qilib bermadi degan. Hop, bo'pti. Men gapiraymi endi, gapingiz tugadimi, aka? Eshitmang, yo'q, tugamadi gapim. Shunaqa gap bo'ldi, men shuni tema MMA olamida yangilik. Abdumalik Yorbo'tayev Nursulton Ro'ziboyevga qarata gapirdi. Jonli efirda. Biror kishini gapirsa, ismini aytib gapirish kerak dedi. MMA olamida yana katta bahs boshlandi. Siz kimni qo'llab-quvvatlaysiz? Abdumalik Yorbo'tayevning gapi to'g'rimi? Fikringizni kommentariyada yozing. Hech kimga, masalan, biron marta hech qachon bir tegmaganga tegib yo kimdirni bir ig'vo qilib yo kimdirni hurmatini to'kib qo'yib, men xursand bo'lib o'tirgan bola emasman. Sizni ham yaxshi taniyman, aka. Siz ham meni yaxshi taniysiz. Hozir sizni именно gapirgan gapingiz videochilar, buni blogerlar rasm yasab, rasm qo'yib yasayganlar temasiga maniki tushyapti, chunki man kecha u bilan ko'rishib. Yo'q, Uka, sizdan oldin ham 50 tasi ko'rishgan. Sizdan oldin ham 50 tasi ko'rishgan. Siz bilan ko'rishganingizdan keyin shu momentda chiqarsam yoki bitta turnir bo'lib turib, turnirda shunday gapirib chiqsam ekan, bu sizlarga tegib ketsa bo'ladi. Endi kim buni o'ziga oladi? Bu boshqa narsa. Yo'q, Bitta aka. narsa. Sizga boshqa savolni beryapman. Masalan, Endi siz savol именно beryapsiz. man bilan salom alik qilganingizda ham, qilmaganingizda ham, o'rtamizda muomala bo'lsa ham, bo'lmasa ham, o'zingiz uchun yaxshi bilasiz, hurmatingizni qilib, Andijonda сходняк hamma to'planganda siz uchun o'zingiz bilasiz, o'zingiz ko'rgan shu videoni, aka. Qayerda, qayerda? Ha, bilaman. Namanganda. UFC'da Namanganda, ha, sizni hurmat Bu qilib, temalar, gapni eshiting. Bu temalarni hamma yo'qni bilaman. Siz men mana men sizga yana qaytaryapman. Yana sizga qaytaryapman. Qarang, uka. Meni hurmat qilgan odamni biror marta bir tiyinga ilmagan joyim yo'q. Meni Biron hurmat joyda gapira olasizmi shu himoya orqamdan gapirgan ekan degan gapda, aka? Men sizga yana aytyapman sizga. Siz meni hurmat qilyapsizmi yo sizni biror marta otingizni aytib yo biror nima dedimmi? Hozir video men haqimda chiqyapti faqat, aka. Qayerdan bildingiz? Himoya haqida chiqyapti ekan bu. Hamma video Himoya meni rasmimni qo'yib chiqargan, o'shani so'rayapman, aka. Endi Siz gapirgan telefon qilib ulardan so'rang, uka. Men ulardan, rasm qo'yganlardan so'rang. Seni.